Chap qo'lda ushlaganga beradi. Chap qo'lda. Kim ushlagan bo'lsa ko'radi buni. To'xta, to'xta, bir to'xtanglar. 500 ming qo'shmadim, Jumanazar aka. 1 million deb qo'lingizni siltamadim. 2 million qo'shdim, 3 million qo'shdim demadim. 100 so'radim, 5 million qo'shib so'radim. To'g'ri kelsa bering aka. Buni boki hech nimasi qolmadi. Nechi pul bo'lsa sot dedi o'g'liz. Ya shuni ham so'rash kerak-da. Hozir to'satdan hozir nima o'tadi? Hozir bozor bor degan uchun bir Nechi pul deysiz? O'zingiz ham yana bir ayting, 109 pul deysiz. 109 bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Jumanazar aka, qarang. So'rash yo'q, 109 baland narx. Men sizga yolg'on chakim guring qilmayman. Gap u ko'pchilik aytadi-ku, ro'za oyi bundoq qilaman, ro'za. Menga oyda qizig'i yo'q. Yo'q, to'g'ri. Men o'zi umuman yolg'on gap gapirmayman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar hech kimni olmayman, mutlaqo qarshilik joyim yo'q, chunki yolg'on gapirmaganman. Uyalmayman hech nimadan. Yolg'oni yo'q gapimda. Har hamma ayta olaman. O'sha aytaman, xohlagan odam xohlagan mashinani olsin 1 million qo'yib beraman deyman. Xohlagan odamga telefon qilib beraman mashina egasiga. Qo'rqatgan joyim yo'q, chunki hamma pulini berganman. Norozi qila olmaganman. Jumanazar aka, bitta guring 105 ga o'g'liz ko'nmadiki, lekin baland bo'ldi buni narxi jiddagina. Shuncha qitta deydiki. Baland bo'ldi, mayli, sizda ham ko'nglingiz bo'lmasa bir guring. Faqat so'ramang buni. 107 sotaman, 106 million beraman, mayli. Hurmat qilib, mana qilib gapirdim. Faqat rozi bo'lib bering. O'sha 22 ni puli ham bo'ldi. 22 ni ham 107 ga sotganman, 90 ming yurgan. Domillarnikini 106 olib. Siznikini ham doktor buva 106 olib 107 ga sotaman. Faqat rozi bo'lib ko'ngilni yoyib bering, men ham 1 million qo'yib sotaman-da, baraka topishim kerak. Rozi bo'lib bering, Jumanazar aka. Doktor buva, rozi bo'lib bering. Barakangiz bormi? 8 bering. Yo'q, yo'q, doktor buva. Qiynadingiz meni aka, rosa qiynadingiz aka. 8 bering bo'ldi. Yo'q, 8 sotmayman. Yo'q, 8 sotmayman ham. Jumanazar aka, ishoning 8 sotmayman. 7 sotaman deyman, 6 beraman deyman. Zo'r savdo bo'ldi. Bering buni, nimasini ushlaysiz? 8 bo'lsa bering. Doktor buva, qarang, mayli, sizcha bordim. O'sha 8 ga men sotaman. 7 bo'ldi. Barakangiz bormi? 2 bo'ldi, ikkovimiz o'rtamizdagi. Mana shu usta odamning gapi, shu odam haqiqatdan toza mashina minadi degan gapingizga, mana shu usta meni ustam. Shu kelgan mashinalarni ko'rib, boya bitta lab oldilar-ki, ular oldi egasi, ha, ular Xotin rozi bo'lma. Xotin rozi bo'lma. Barakami? Aka mana.